Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mamlakatimizda barcha sohalar qatori diniy ma'rifiy yo'nalishda, xususan haj va umra tadbirlarini yuqori saviyada tashkil etish bo'yicha ham salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Fuqarolarimizning muqaddas ziyoratga bo'lgan ehtiyojlarini to'laqonli qondirish maqsadida rahbariyat ko'rsatmasi asosida haj va umra safarlarini tashkil etish mutlaqo yangi sifat bosqichiga olib chiqildi. Shuni alohida e'tirof etish lozimki, so'nggi yillarda haj safari bilan bog'liq tashkiliy va xizmat ko'rsatish yo'nalishidagi ishlar tubdan yaxshilandi va takomillashtirildi. Shu o'rinda haj 2024 mavsum bilan bog'liq muhim yangilik va ma'lumotlarga to'xtalib o'tsak. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan fuqarolarimizning haj ibodatlarini yuqori saviyada hamda tartibli tashkil etish bo'yicha tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Avvallari haj kvotasi 5200 nafarni tashkil etgan bo'lsa, 2019 yilda bu raqam 7200 nafarni, 2022 yilda 12000 nafarni, 2023 yilda esa 15000 nafarni tashkil etdi. Joriy yilda ham O'zbekiston fuqarolari uchun umumiy haj kvotasi 15000 nafar etib belgilandi. Yangi O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarning samarasi o'laroq haj safarga boruvchi fuqarolarimiz sonini keyingi yillarda bosqichma-bosqich oshirib borish rejalashtirilganini ma'lum qilamiz. Haj 2024 mavsumiga puxta tayyorgarlik ishlarini amalga oshirish maqsadida dastlabki ishchi guruh Saudiya Arabistoniga yetib borib, ayni paytda Makka va Madina shaharlaridagi mehmonxonalarda, shuningdek Mino, Arofat, Muzdalifa manzillarida bo'lib, yurtdoshlarimiz uchun barcha sharoitlarni hozirlash bo'yicha tegishli chora-tadbirlarni amalga oshirmoqdalar. Shuningdek, o'zbekistonlik ziyoratchilar uchun ajratilgan mehmonxonalar shayx holatga keltirilgan hamda yurtdoshlarimizni kutib olish bo'yicha barcha zaruriy ishlar amalga oshirildi. Aziz yurtdoshlar, yurtimiz ziyoratchilari shu yilning 23 maydan 7 iyun kuniga qadar respublikaning 10 hududiy xalqaro aeroporti Toshkent, Namangan, Farg'ona, Qarshi, Termiz, Samarqand, Buxoro, Navoiy, Urganch, Nukus shaharlar orqali hojilarni Madina shahriga yuborish hamda 22 iyundan 12 iyulga qadar Jidda shahridan O'zbekistonga olib kelish ishlari amalga oshiriladi. Ma'lumot uchun ziyoratchilarimiz Madina shahrida Masjid Nabaviydan 100 metr uzoqlikda joylashgan 5 yulduzli Zamzam Pullman mehmonxonasida, Makka shahrida esa Abrojul Dana, Al Ayyam Elit, Dali Hotel, Najma Asad, Open Hotel, Noja Hotel, Ayet Al Saha mehmonxonalarida istiqomat qiladilar. Haj mavsumi o'zbekistonlik ziyoratchilarga xizmat ko'rsatish, ibodatlarni emin-erkin ado etish hamda to'la-to'kis amalga oshirishlari uchun yuqori malakali ishchi guruhi, shifokorlar, oshpazlar va guruh rahbarlari jalb etiladi. Aziz yurtdoshlar, Saudiya Arabistoni podshohligi tomonidan belgilangan tartibga muvofiq haj amallarini bajarish uchun ziyoratchida haj 2024 vizasi bo'lishi shart. Saudiya Arabistoni hukumati qolgan barcha turdagi vizalar, umra, turizm, biznes, ziyorat va boshqalar bilan haj tadbirini amalga oshirishga qat'iy yo'l qo'ymasligini eslatib o'tamiz. Respublikamizda haj tadbiri Vazirlar Mahkamasining 2017 yil 7 iyundagi 364 son haj va umra tadbirlarini tashkil etish va o'tkazishni yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror asosida o'tkaziladi. Shunga ko'ra haj tadbirini tashkil etish vazifasi sayyohlik firmasi yoki tur agentliklar vakolatiga kirmaydi. Shunday ekan, turli aldov yo'llari bilan hajga olib borishni va'da qilayotgan firibgarlarga ishonmaslikka chaqirib qolamiz. Muborak safarga otlanayotgan qadrli ziyoratchilar. Haj 2024 mavsumi namunali va tartibli, chiroyli va ko'ngildagidek o'tishini. Safarlaringiz bexatar, ibodatlaringiz mukammal, duolaringiz mustajob bo'lishi. Ona vatanimizga sog'-salomat qaytib kelishingizni yaratgandan so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.